60 milliard 391 million so'm. Parijda chempion bo'lgan bir nafar sportchi O'zbekistonga qaytib milliarderga aylanmoqda, ya'ni 5,5 milliardlik sovg'aga ega bo'lmoqda. Sovrindorlarning ko'p bo'lishi yaxshi-ku-ya, lekin har bir medal sohibi uchun budjetdan jaraq-jaraq pullar sarflanishini ham e'tibordan chetda qoldirmaslik kerak. Olimpiada mavzusiga hali ko'p qaytamiz. Olimpiada yakunlangan bo'lsa ham, uning ta'siridagi voqealiklar hali anchagacha barchaning diqqatini o'ziga qaratadi. O'zbekiston delegatsiyasi Parij Olimpiadasida o'z tarixidagi eng yaxshi natijani qayd etdi. O'zbek atletlari Fransiya arenalarida 19 ta sport turidan qatnashib, 5 ta sport turida medallarni qo'lga kiritishni uddaladi. Tulganidek, O'zbekiston hisobiga eng ko'p va sifatli medalni boks terma jamoasi taqdim etdi, 5 ta 6 medal. Undan tashqari, taekvondo, erkin kurash va judo turlaridan vakillar ham olimpiada chempionligini qo'lga kiritdi. Umumiy hisobda 8 ta oltin, 2 ta kumush va 3 ta bronza jami 13 ta medal va delegatsiya umum jamoa hisobida 13-chi o'rinni egalladi. Sovrindorlarning ko'p bo'lishi yaxshi-ku-ya, lekin har bir medal sohibi uchun budjetdan jaraq-jaraq pullar sarflanishini ham e'tibordan chetda qoldirmaslik kerak. Olimpiadadan avval Olimpiya va Paralimpiya shon-shuhrati muzeyida bo'lib o'tgan sportchilarni Parijga kuzatish marosimida O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov Fransiyada sovrindor bo'lgan sportchilarga qancha miqdorda pul mukofoti berilishini ma'lum qilgandi. Unga ko'ra, Parij 2024 Olimpiya o'yinlarining oltin medal sohiblariga 200 ming, kumush medal egalariga 100 ming, bronza medal sovrindorlariga esa 50 ming AQSh dollar pul mukofoti. Sportchilarning murabbiylariga esa mos ravishda 50, 25 va 12,5 ming AQSh dollari berilishi aytilgandi. Haqiqatan ham sportchilar Toshkentga qaytishi bilanoq Milliy Olimpiya qo'mitasi binosida ularga va'da qilingan pul mukofotlari taqdim etildi. Daho avtomobillari 200 ming AQSh dollari pul mukofoti hamda 2 qavatdan iborat kottej xonadonlari. 2-chi o'rin sohiblariga 100 ming AQSh dollari, 2 qavatli kottej va BYD Song Plus Champion avtomobili. Bronza medal egalariga ham uy hamda BYD shuningdek 50 ming AQSh dollari taqdim etildi. Shunda bir nafar oltin medal egasiga beriladigan mukofotlar summasini jamlaganimizda taho narxi taxminan 1 milliard 110 million so'm. Sportchilarga beriladigan 2 qavatli kottej narxi aniq qanchaga baholanishini bilmaymiz-ku, lekin Toshkent shahrining qulay lokatsiyalaridagi 250-300 metr kvadratli 4-5 xonali uylarning narxi 1,5-2 milliard so'mni tashkil etadi. Qo'shimchasiga birinchi o'rin egalariga 200 ming dollar so'mga chaqqanimizda 2,5 milliard so'm pul mukofoti berildi. Umumiy hisoblaganimizda Parijda chempion bo'lgan bir nafar sportchi O'zbekistonga qaytib milliarderga aylanmoqda, ya'ni 5,5 milliardlik sovg'aga ega bo'lmoqda. E'tiborlisi, bizda oltin medal egalari 8 nafar, faqatgina oltin medal sohiblariga sarflanadigan summaning o'zi esa 44 4 milliard so'mni tashkil etyapti. Parijda 2-chi, 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan sportchilarga BYD Song Plus Champion avtomobili taqdim etildi. Bu mashinaning narxi esa salkam 400 million so'mni tashkil etadi. Shunda Fransiyada kumush medalini delegatsiya hisobiga qo'shib qo'ygan sportchi O'zbekistonga kelib, 400 million so'mlik avtomobil, 2 milliardlik kottej va 1 milliard 255 million so'm pul mukofoti sohibiga aylanyapti. Ana shunda hisob-kitoblarimizga ko'ra, Parijda Shohsupaning 2-chi pog'onasidan joy olgan 2 o'zbekistonlik sportchiga 3 milliard 655 million so'mdan jami 7 milliard 310 million so'm sarflangan. Nihoyat bronza medali sohiblari Parijda 3 nafar o'zbekistonlik atlet bahslarda 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. O'zbekistonga qaytgach ularga 627 million so'm pul mukofoti, 400 million so'mlik BYD avtomobili va 2 milliard so'mlik kottej berildi. Hisob-kitoblarimizga ko'ra, bir nafar bronza medal egasiga jami 3 milliard 27 million so'm budjet puli sarflangan. 3 milliard 27 million so'mni 3 ga ko'paytirganimizda esa 9 milliard 81 million so'm kelib chiqyapti. Nihoyat barcha g'olib va sovrindorlarga sarflangan umumiy summani aytish vaqti keldi. 60 milliard 391 million so'm. Bu summa O'zbekistonning qay darajada sport sevar, sportchilarini sevar davlat ekanligini ko'rsatib beradi. Davomini eshiting. Olimpiada chempion va sovrindorlari hali o'z viloyat hokimlaridan ham qimmatbaho sovg'alarni qabul qilib oladi. Bunga ham hali to'xtalarmiz.
60 milliard 391 million so'm. Nima deb o'ylaysiz, bu summaga O'zbekistondagi qaysi bir sohaning katta muammosini yetish mumkin edi? Bu borada kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz. Qaytgancha chempion Bahodir Jalolov yangi taho mashinasini qabul qilib olishi bilanoq yo'l patrul xizmati xodimining mashinasiga urib olganidan ham xabaringiz bo'lsa kerak. Qo'shimcha qilamiz, taho uchun ishlab chiqarilgan yangi bamperning narxi 500 dollar atrofida, ya'ni 6 million so'm atrofida. Buni ham bilib qo'ysak zarar qilmas, zero chempionimizning cho'ntagidan shuncha summa chiqib ketadi. Qalampirus sahifalariga obuna bo'ling, olimpiada mavzusiga hali ko'p qaytamiz.